Shayx hazratlarining maqbuliyatida asosiy sabab aynan u kishining go'zal xulqi va ilmga o'ta kuchli ishtiyoqlari edi. Sayyida Oisha radhiyallohu anha Nabiy sallallohu alayhi va sallam Madinai Munawvarani o'z xulqlari bilan fath qilganlar deganlar. Mening ham shaxsiy fikrim shuki, Alloh taolo Shayx Muftiy Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohga go'zal xulq ato qilgan edi. U kishi ana shu go'zal xulq tufayli insonlar qalbidan chuqur o'rin olganlar. Zero Alloh huzurida maqbul bo'lgan bandalar insonlar orasida go'zal xulq bilan hayot kechiradilar. Alloh taolo insonlarga manfaat keltirgan, ularga yaxshilik qilish niyatida bo'lgan zotlarga jamiyat ichida xos bir martaba ato qiladi. Shayx hazratlari go'yo bahor yomg'iri kabi edilar. Qayerga borsalar o'sha joyning havosini poklab, barchaga musaffo havo ulashar, xalqning unib o'sishiga sabab bo'lardilar.